Salom aka, bugun biza mana shunday Dream nomi bilan Minecraft o'ynaymiz. Let's go. Mana mani hardcorelarim, shunaqa zonalarim bor. Va mana o'sha hardcore'im davomini yozaman. Sizlarga ko'rsataman. Hardcore qanaqa kuchayganman. Atiga bir kun davomida. 24 soat emas, endi shu 2 soatmi, 3 soat davomida. Xullas, hozir ko'rasizlar. Let's go. Va mana biz uyga kirib oldik. Ko'rsangizlar, mana ikkita temirlarim, xullas. Bu yerda sandiqda bunday narsalar. Ancha muncha kuchayganman bu yerda sandiqlar, siqlar, xullas ichima yo'q bu yerga. Endi ortiqcha narsalarni qo'yishga mana bu yer. Shunaqa qo'riqchani chiroyli uy qilib mana shu yoqqa qurib olganman. Juda g'alati chiroyli ko'rinadi bu yer. И mana bu yerda tosh ferma. Shuncha joydan suv kelyapti. Tez ber. Ana tosh ferma. Hammasi. Hozircha endi portal qurishga ketyapman. Let's go. Men to'xtamadim hozircha. Adashib qoldim, o'sha uchun endi video bilan birgalikda qidiramiz. Qani ketdik. Bunda ko'rib narsa qayerda bo'lishi mumkin? Like bilan podpiska bosib qo'yinglar do'stlar. Da futbol haqida videolar ham chiqadi. Endi shu portal qidirishimiz kerak. U tarafga edi hozir bir minut. Va nihoyat yana yerlardan portal ko'rinmoqda. Do'stlar, lekin biz portalni quramiz, lekin kirmaymiz. Chunki bizda hali oltin kiyimlar yo'q. Stop, bera 9 tanaqa bor-ku. Demak, bemalol kira olaman. Yaxshi ham o'zim bilan qum olib yuraman doim. Hamza qurib olaylik. O'n to'rtta bekor olamanda. 16 bo'lsam yetarkan. İşte. Ham yapamiz. Va taxmi? Taxmini mana bu oltin blok olamiz. Mana bu oltin blokka ham olamiz. Endi biza 18 tanaqamiz bu va hozir bir minut. Program bir minutdan so'ng yana qaytdim. Va oddiymiz shlyapa bilan. Va endi bemalol ketsam bo'ladi. Stop, sandiq qochmadik. Protection ham bor ekan. Let's go, stopda. Ha, ishtonim oddiy ishton, to'g'rimi? Hozircha shuni kiyib olaylik. Mayli. Ketdik. Oltin olma ham bor ekan. Sandiqqa men bilan tashlab ketib olaman. Bu kerak bo'ladi. Buni bilan mayli. Va biza ketdik. Va biza mana spawn bo'lish arafasida. Tushib ketishim qancha qolibdi. Gaz qaranglar. Qochinglar. İşte gaz. Yo'q. Uy. Gazni o'ylamaman-ku. Mayli, baribir keyin bor ekanimiz. Bu jonon kamg'orlar qattiq ovqat yeyishim kerak. Hech bo'lmaydi, baribir bir stakan non bor. Mayli, portal yo'qdek. Unda endi borib biza yana Xullas, daraxt chopaman va ketdim o'rmonga. Qani, ketdim. Va bizlar shuncha loot qildik naqadan, Netherdan. Endi daraxt chopamiz. Qani, ketdik. So like bilan подписка bo'lsanglar, tez qarasam 47 ta video qo'yganman, lekin sizlar bo'lsa 31 ta подписчик sizlar. Nima uchun bunaqa, bilmadim. Keyin odamlar obuna bo'lib, bo'lmasa foizi qarang. Qoch, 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 qoch. Ikkinchi obuna bo'lish foizini qarasam, atiga 10%. Nima uchun bunaqa, bilmadim. Ko'rayotganlar 10%i faqat ko'rib obuna bo'layotgan. Do'stlar, unda videomiz nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan man Dream bo'ldim va shuncha loot qildik, kuchaydik va nihoyat bugun videomiz endi tugadi. And let's go. Sero uxlayveraman. Пока.